Республикамыз хамда Қарақалпоқстан Республикасы бойлап қарадары 2022 тезкор профилактик тадбирлар өткізілмоқда. Мазкур тадбир давомида гиохвант моддалар савдосы билан шұғылланыётган шахс қолга олинди. Qoradori 2022 keng qamrovli profilaktik tadbirlari davom etmoqda. 2022 yilning 5-sentyabr kuni X ismli fuqaroning arizasiga muvofiq Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, jinoyat qidiruv boshqarmasi hamda boshqa hamkor tashkilotlar bilan hamkorlikda olib borilgan tezkor tadbir davomida A380 G'uzor Buxoro Nukus Beynov yo'lining 724-kilometrda joylashgan yo'l patrul postida shubha ostiga olingan avtomashina to'xtatilib tekshiriladi. Tekshiruv davomida mashinaning old o'rindig'i oldidagi rezina polik ostidan tselofan paketga o'ralgan 5 dona qog'oz o'ramdagi yashil rangli, o'tkir hidli maydalangan nasha giyohvand moddasiga o'xshash modda aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan ushbu shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 276-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirgi vaqtda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Qoradori 2022 keng qamrovli profilaktik tadbirlari davom etadi.